بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün siz azizler bilen uluh kunda, cuma kunda, Rabiul Awwal ayı mana ushbu güzel masjidda birga cuma o'qishligimizni Alloh nasib qilib turibdi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam muallimlar ustozlar haqida juda ham ko'p hadislarni aytgan. Juda ham ko'p. Biz bugun albatta hamma ustozlarga, bizga o'sha birinchi bo'lib qo'limizga qalam ushlatgan ustozimizdan tortib, bizga kasb o'rgatgan, ilm o'rgatgan har ustozni hurmat qilishimiz va haqqiga duoda bo'lishimiz kerak. Musulmonlarni hammalarini hurmat qilamiz, duo qilamiz. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النمل في جحرها وحتى الحوت البت الله حق عز وجل وفرشتلار وأسمان ويردق هم أحلار حتى ير أستدق شمالة دينجزدق كتا كتا بالغلار هم لا يسلون على معلم الناس الخير. Odamlarga yaxshiligini o'rgatuvchi muallimga salovat aytadi dedilar. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Tasavvur qiling, bugun bir o'qituvchiga, bir muallimga bo'layotgan dinimizdagi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning va'dalari. Ichimizda muallimlarimiz bo'lsa yoki bo'lmasa bizni ko'rib turganlar ichida muallimlarimiz bo'lsa, men hamma muallimlarga, u xoh maktabda muallimi bo'lsin, oliygoh muallimi bo'lsin, madrasamiz muallimlari bo'lsin, fidoilik bilan muallimlik qilayotgan, kimdir kasb o'rgatayotgan, hunar o'rgatayotgan ustoz borki, mana bu tabrik ularga. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilar, Allohning maloikalari, yer va osmonda ahllari, hatto yer ostidagi qurt, qumursqa, chumolilar, suvdagi baliqlar muallimul xoyirga salovat aytadi. Katta maqom bu. Nima uchun? Chunki u ustozlik qilyapti, ta'lim beryapti. Shuning uchun biz albatta ularni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak.